Salom do'stlar, sizlar bilan men Asadbek. Bugungi videoroligimizda nima desam bo'ladi? Kichik orol tirik qolishni 3-qismini chiqaryapmiz. Ikkinchi qismida ukamni Abdullohni, ya'ni u yo'q edi. Birinchi qismida bor edi. Hozir u bilan salomlashinglar do'stlar. Salom do'stlar, yana sizlar bilan Abdulloh. Bugun biz kichik orolda tirik qolishda o'ynaymiz. O'tgan videoda meni ishim chiqib qolganda Asadbek akam 4 kun yashapti. Biz 20 kun yashaymiz deganmiz. Ya'ni 14 kun qoldi. Shuning uchun like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Kommentariyaga Abdulloh zo'r deb yozib ketinglar. Do'stlar, jicha adashdi mayli. Hozir nima desam bo'ladi? Bugungi videorolikda biz mana kirib o'tganimdek hozir mana haligi joy edi, kim ko'rgan bo'lsa, mana yomg'ir ham yog'ib yubordi. Men ferma quraman. Men hamma qizlarni olib uy quraman. Ko'p tugalasizlik videoni boshidan aytib qo'ymoqchiman. Podpisa tugmasi bilan like tugmasini qizartirib tashlanglar. Bundan ham qiziqroq videolar chiqadi degan umiddaman. Yanimdagi biz ketdik. Bilmadim, ishlarda qaraychi, bo'lishi mumkin. Daraxtimiz bormi, daraxtimiz? O'tga safar men rosa ko'pgina naqoruvdi. Nima aytlardi? Ha. Ferma. Non fermami? Tartishga ferma. Mayli qiladi. Kimlarni o'ldirdingmi? Yo'q. Skillet o'ldirdi. Ha. Aslida, shunga qarasam, bittasi achigan chiqib qoldi. Voy. Tashayyor. Yeb qo'yami? Yo'q, ayni tada o'shiqdim. Voy. Men qolganlar ko'raversin. Do'stlar, bugun to'rt burchagina qilib uy quramiz yoki qanaqa qilib uy qulaylik, kichkinami, kattami? Kattaroq qilib uy quramiz. Tepa qavat. Ja katta ham. Tepa qavatda meniki bo'ladi, past qavatda kim bo'ladi? Mayli, boshladi. To'rtta. Menga suyak kerak. Men Honetdagi shakar qamish fermaga borib kelaman. Endi nimaga loydan quryapsiz? Loydan quraman, boshqa blog yo'q-ku bizda. Yo'q, taxtadan quraman. Tayinli loydan quryapman, mayli. O'lib ketsin. Menga loydan yoqadi. Hozir loydan baribir sotamiz. Ha, tagini loydan qilsangiz bo'ladi. 10 ga 10 qilaymi hamma tarafini? Ha, 10 ga 10 qiling. 15 ta shakar qamish chiqdi. O'tyapti. Suvni tagigami kerak ekan? Keladi. Yo'q, 10 tadan ko'proq qilsam bo'ladi. Senga bu yoq tarafga ham uy quramiz. Ko'proq kattaroq uy quramiz endi. Bloglar yetib qolmasa, bundan taraflarga ham borib kelamiz, bo'ptimi? Quloshgaram bu video menimcha 6 ta 5 tadan ko'p qism chiqadi. Do'stlar, mana kadratini qurib olyapman. O'nta creeper bor ekan. Qani? Mana apelsa portlovchi creeper. Men mana qap kelyapman, mashtaraflarga yordamchi. Ha, sandiqqa yoniga bordim asan. Mana. Bo'g'ma mashtarafga kelyapti, bu tarafga. Yo'q, qara. U unaqa bor. Bu yoqqa olib borgin-da. Nimaga? Olmasa mana ashaqa olib bor. Olib bor yoqqa. Chunki ashaqani portlatsa, bizga anaqa bo'ladi-da. Aqlashladimi endi? Mana do'stlar, kvadratini ham qurib oldik, kvadratini. Aqalga kelyapti. Yoqqa olib borma. Yoqqa. Nima? Mana ashaqa olib bor, ha. Aqalga kelyapti. Kelaversin. Asha turib turgan joning ketsa ham. Yana turgan kelsa yeb, tepaga chiqadi, yana sur orqaga sur. Orqaga sur. Yana. Yana sur, chiqadi tepaga o'zi yoniga. Portlaydi hozir. Ana, hamma blok olib kelgan ishdagi. Blok ham kerak bo'ladi. Do'stlar, mana endi bu yerni tepa qismlarini taxtadan qurib olamiz. Taxtamiz bor. Abdulloh taxta yasadi. Taxtadan qurib olamiz. Men daraxt uchun yangi joy. Mana do'stlar, endi tom qismini quramiz. Tomni nimadan qilsam bo'ladi? Asadbek aka. Ha? Sizda qum bormi? Qum bor. Menga hammasini tashlang. To'xtab turing-da.
Tashing hammasi. Mana shu kash. Bunaqa yo'q. Voy. Bunaqa Mana. yo'q. Hop. Yana bormi? Qumaga u ham. Yana bormi? Yana bormi? Bor. Hammasini bering menga. Nima qilasan? Kerak. Uzov. Bo'ldi, rahmat. Onang nima kerak ekansin-da. Atay meni tomdan tushirding. Bu 99 ta yashasam bo'lardi. Tomni nimadan qilsam bo'lardi-ki-na? Taxt olib qo'ymayapman tomga. Onang nima loydan qilamiz tomni. Sandiqqa ham kerak, nima bor ekan? Fon numarasi ochiq qoldi. Olma bo'lsa ham yuborardim, yo'q-da, olma. Afsuski yo'q. Svetimiz bormi aytgancha? Yo'qni tomon qarang. Asadbek aka. Hozir chiqaman. Mana shunaqa joy bormi? Qancha? Nima qilasan bu yerga? Voy. Nima qilasan bu yerda? Bu yerda? Svet men qo'ydim-ku hali. Svet u. Yo'q. Svet emas. Yo'q, svet emas Abdulloh u. Nima u? Mayli, o'lib ketsa o't o'lan bo'lsa kerak-da. Tom qismi yopib bo'ldi. Svetimiz bormikin? Bilmadim. Qarab ko'ringchi. O'zimga qilaman o'g'li. Bor ekan. Svetmi? Ha. Hali turbuchalikdan bor ekan. Ha. Yaxshi. Uxlavoraylik, kech payt tushdi. Uyimizga olib kirgan. Meni nima urdingiz? Men emas. Kimdir uryapti. Siznimi? Asadbek aka, meni narsalarimni oling, xo'pmi? Men o'lyapman. Nima? Qornim och qolgan. Sandiqqa bor, ovqat bor. Ovqat bormi? Nima ovqat bor? Faqat buloyu. Nahotki ovqat yo'q? Boshini boshlaymiga. Baribir o'laman ekan-ku. Hadi uyga kirar. O'lmadim. Menda kartochka bor, kartochka. Nechta? 6ta. Bering. Silib yeb olay. Qatdan pishirasan, pechka yo'q, mol. Yasaymiz-da. Mana unda. Toshingiz bormi? Bor. Bering. 9 ta tosh yetadi menga. Boshqa tosh yo'q. Bir dona xolosmi? Qo'y. Bir dona xolosmi? Bilmayman. Bir dona. Bo'pti, mayli. Qartishingizni menga bering. Berdim-ku, hammasini sandiqqa qo'yib qo'ydim. U kartochka emas, u yonadigani, voy. Boshqa narsam yo'q meni. Bor ovqat topgan unday plas. Umsam uxlab olaydi bitta.
O'zi hammasini sandiqqa qo'y. Men seni o'ldiraman. Hammasini sandiqqa qo'y, men seni o'ldiraman. Joning kam qo'ygan bo'lsa. Keyin kelib ash sandiqda o'ldirasan. Eshik bor, a? Men o'lishga tayyorman. Tayyormisan? Ha. Hech baloyim yo'q. Bitta o'ldirdim. O'zi ozgina qolibdi, jonim. Uxlang. Uxlang, Voy. Ha, ochilar ekan bu ham. Nimaga bunaqa qaradi eshik? Uxlang. Qatdi. Yotishingni qara. Beparosat. Yordam bersang o'lasanmi beparosat. O'l. Nima Iflos. qilaman? O'l, iflos. Loy. Menga yordam berishni o'rniga yotishingni qara. Loycha. O, Kemasimi, uxlang endi. o, ana, assalomu alaykum. Bugun nechanchi kunligini kim bilsa bizga aytib ketsin, kommentariyaga yozib ketsin. Bugun nechanchi kun? 7-kunmi? 7 kun bo'ldi, Ha, mana 7-chi kun ketyapti. Afsuski aytib qo'ydik. Mayli. Endi sen bor. U yoqdan bir narsa topib kel. Просто men foydani tegsin. Bo'ldi, men aytib o'rgimcha borib, mayli ko'zi bo'ladi, uni yesa bo'ladi. Qorni ochganda yesa bo'ladi. Topib kel bir narsalar. Qilich olmading, iflos. Mayli. Bu Minecraftda qo'ydan go'sht tushmaydi-da. Boshqacha Minecraftda qo'ydan go'sht tushardi. Bunda tushmayapti. Hozir biz zo'r ish qilaman. Endi men deb qo'ydim. Men uğraşayım ha, uğraşayım beni. Kaynata, bugun yetadimi? O, cho'tga tushdi lekin. To'rtta divanli bo'lib yomon zo'r tushdi. Davay, Bittasiga faqat bloklarni qo'yamiz. Qilich olgin. Do'stlar, videoni shu yerda tugataman agar hozir qarshi bo'lmasanglar. Chunki juda ishim chiqib qoldi. 3-chi qismini ham, 4-chi qismini ham qo'yaman. Do'stlar, sizlar xavotirlanmang, 4-chi qismini ham qo'yaman. Hozir mashina tugatib qo'yib, keyin kiramiz. Bo'lsa ham yonimga kel. Hozir. Bunga qilichlar qo'ylar. Tovuq topdim. Tovuq topdim. Asadbek aka. O'ldir. To'xtang. 17 skelet o'ldiradimi? Zo'ram bo'ldi ana endi, tamom bo'ldi. Yomon bo'ldi. Jonimdan ketdi. Baqachi. Bo'pti, mayli do'stlar. Sizlar bilan 4-chi raqam qo'yaman. Sizlar bilan ko'rishguncha deb qolaman. Hali ham videoni like bosmasdan ko'rayotganlar, endi o'zingizga bog'liq. Ha, iflosmi gap? Ha, mayli. Xayr do'stlar. Bugun sizlar bilan Asadbek bo'ldi va Abdulloh bo'ldi. Abdulloh xayrlash. Xayr do'stlar. Keyingi qismda ko'rishguncha. Ha, ko'rishguncha iflos urma narsalarni tushib ketadi. Mayli do'stlar, sizlar bilan Asadbek bo'ldi. Bugungi video roligimizda kichik orol tirik qolish 3-chi qismi bo'ldi. Endi ertaga 4-chi qismini qo'yamiz. Mayli do'stlar, sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr deb qolaman.